O'zbekona fazli hovli qidirganlar uchun tinch mahallada joylashgan hovlimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Uyimizda Yashnobod tumani Yangiobod mahallasida joylashgan. Orientirimizda Yangiobod to'yxonasi bo'ldi. Uyimizda 5-15 sotix 7 ta xonadan iborat. Uyimizning fasadini eni 20 metrni tashkil qiladi. Uyimizning atrofida bo'lsa maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlari bor. Katta ko'chaga, metroga va masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Mahallamizni ko'rib turganingizdek juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla, tayyor asfalt qilingan. Uyimizning tashqarisida bo'lsa, o'zini agarodi ham bor, chiroyli qilib zelenoy zona qilingan, archali ekilgan, agrozeniya qilingan. Uyimizning tashqarisiga bo'lsa, bitta mashina bemalol qo'ysangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga hovlimizni ko'rsatib o'taman. Hovlimizga kirishimiz bilan darvoza xonamizda joylashgan. Hovlimizni ichigacha bemalol 3-4 ta mashina sig'adi. Bu yerda bo'lsa tapchanni ko'rishingiz mumkin. Yoz issiq kunlarda dam olib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hovlimizda binolarimiz 2 qismga ajratilgan. Etik qismimizda ham binoyimiz joylashgan va kirishimiz bilan o'ng tomonimizda ham bitta binoyimiz joylashgan. Binolarimiz g'ishtdan ko'tarilgan. Hovlimizning o'rtasida bo'lsa zelenoy zona uchun joy ajratilgan. O'zingizlarning xohishingizga qarab chim ekib qo'ysangiz ham bo'ladi. Tayyor mevali va manzarali daraxtlar ekilgan. Mana shu binoyimizda bo'lsa yozgi oshxonamizda joylashgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlari bor. Uyimizda katta oila uchun mo'ljallangan bemalol 2 ta oila ham yashasa bo'ladi. Hozir endi men sizlarga etik tomonda joylashgan binoyimizning xonalarini ko'rsatib, keyin kirishimiz bilan o'ng tomonda joylashgan binoyimizning xonalarini ko'rsatib o'taman. Bu yerda oshxonamizda joylashgan, mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Bu xonamizdan bo'lsa zalga o'tib ketsa bo'ladi. Zalimizga hovli orqali ham primoy kirsa bo'ladi. Bu binoyimizga 2 ta kirish eshigi bor. Zalimizni kattaligidan foydalanib bir qismini divanli zona, bir qismini bo'lsa stol-stul zona qilib foydalansangiz bo'ladi. Uyimizni ko'rib turganingizdek o'rtacha ta'mirlangan. Bu binoyimizdan o'zini podvali ham bor. Podvalga bu yoq tomondan tushiladi. Bu yoqda bo'lsa sanuzelimiz va kir yuvish xonamiz joylashgan. Bu yoqda bo'lsa 2x2 xonamiz joylashgan, sauna uchun mo'ljallangan. Bu yoqda ham hovlimiz uchun sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa, hozir aytib o'tganimdek, yozgi oshxonamiz joylashgan. Yozgi oshxonamizni ko'rib turganingizdek, hamma sharoitlari bor. Bu yerda bo'lsa, hali tugatilmagan bitta katta xonamiz joylashgan, zal qilib foydalansangiz bo'ladi. Hozir endi sizlarga hovlimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda joylashgan binoyimizni xonalarini ko'rsatib o'taman. Bu binoyimizga kirishimiz bilan bu yoqda Pavshidnevniy oila davrasida o'tiradigan zalimiz joylashgan. O'ng tomonimizdan bo'lsa oshxona qilib foydalansangiz bo'ladi. Tayyor oshxona mebellari yasattirilgan. Bu yoqda bo'lsa yotoq xonalarimiz joylashgan. Mana shu joyimizdan o'zida 5 ta xonamiz bor. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Fazli o'zbekona hovli qidirgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.